Qalaysan qizim? Yaxshimisan? Yaxshiman oyi. Baloni onasi ham balo bo'lar ekan qizim. Ketgan rost bo'lsin. Orqasidan suv bo'zib boraymi qaytib kelmasdi. Yo'q ey oyi, nima qilaman? Qachongacha men oilamni olov ichiga tashlayman. Ularni yomonlik otashim bilan kuydiraman. Jonimni berishga ham tayyorman qizim. Ketadigan payting bo'ldi. Bu uyda izzating bitdi. Seni tabiatan shunaqa bo'lib qolgansan. Meni bu yerga haqorat qilish uchun chaqirdingizmi? Seni zoting past demoqchimisiz? Xuddi shunday. Siz ermonasiz. Lekin dilingizga erk bermang. Iltimos, bas qiling. Oilam haqida gapiryapsiz. Bas qiling, o'ylab gapiring. Qanchasini tagidan chiqqansan, qanjoq? O'chir!